Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Bugungi videoroligimiz katta shoxli mollar va kichik shoxli mollar uchun permix, ya'ni mineral vitamin haqida bo'ladi. Bu vitamin Germaniyaning Likra kompaniyasida ishlab chiqarilgan va Germaniyadan keltirilgan. Permix likraga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, tarkibida 10 xil makro va mikroelementlar, 20 ga yaqin vitaminlar mavjud bo'lib, bular tavsiya etiladi sog'di sigirlarga, sigirlarning sutini ko'paytirish uchun, bo'g'oz g'unojilar, bo'g'oz sigirlarga, navoslarga va boqma navoslarga tavsiya etiladi. Agarda kimda uyda navosi bo'lsa-yu, turlamay qolib, o'zgarmay qolgan bo'lsa, shu sizlarga ikralayinda navosida bo'lishni xohlasalaring, sizlarga shu qo'shimcha mahsulot Permix Likrani tavsiya etamiz. Bu mahsulot Germaniyadan keltirilgan, yemga qo'shilib beriladi. 1 kilogramda narxi 30 so'mdan, 1 lengasida 25 kilogram bo'ladi. Telefon nomerni ekranga yozib qo'yamiz. Bitta molga qancha qo'shimcha mahsulot berish kerak bir kunga va qayerdan olish kerak. O'zaringa qo'shimcha yana biron xil maslahat kerak bo'lsa, shu nomerlarga telefon qilib bilishlaringiz mumkin. Satsiyatlardan hammasi bor. Bularni sog'di sigirlarga aytib o'tdik. Sog'di sigirlarga ham bersa bo'ladi. 5-6 litrgacha suti ko'payishi mumkin ekan. Tajribadan o'tgan bular hammasi. Bo'lmasa sizlarga biz buni tavsiya etmaymiz. Tavsiya etiladigan mahsulotlarimiz hammasi tajribadan o'tgan. Permix Likra. Chesta Germaniyadan keltirilgan. Ko'ringlar mana sizlar videoroligimiz agar ma'qul bo'lsa bitta like'ni bosib qo'yinglar, agar ma'qul bo'lmasa bitta dislike'ni bosib, o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qo'yasizlar degan umidda bizni. Yana qo'shimcha aytib o'tmoqchi bizga, bitta bu navosdan boshqa sizlarda yana maydaroq navos bo'lsa, ularni o'zgartirib, suyagini buzib, yaxshi kachok navos bo'ladi desa, shu Permix Likradan yoshligidan berib borsalaring, mana shu ekranlaringda ko'rib turgan navoslardan bo'ladi mana. Bu qo'shimcha mahsulot Likra kelabayan sotilaveradi va agar xohlasalaring lingabayan sotib olishlaringiz mumkin. Qayerda joylashgan, adres qayerda, dastavka bo'yicha ma'lumotlarni ekranlaringizda nomer orqali bilishlaringiz mumkin. Videoroligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizlarga ma'qul bo'lsa, bitta like'ni bosib qo'yinglar. Agar fikr mulohazalaringizni aytib o'tdik, kommentariyada yozib qoldiring.